Umida, hozir yostiqchani 1,5 minutga qo'ydim, issiq qo'yaman-da hozir. Bo'ldi jonim, hozir qo'yamiz. Yoshi bo'lib qolasiz asalim. Bo'ldi bolam, bo'ldi. Men emizvonman ham tinchlanmayapti-da Umida. Kashasini ham berib ko'rdim. Bo'ldi jonim, yig'laveryapti turib-turib. Umida, baraka toping. Ilohim ishlaringiz omadini bersin. Aytganingizdek 1 minut mikrovolnovkaga qo'yib, isitib, o'zimda tekshirib, qorinchasiga qo'yib qo'ydim. Ancha tinchlanib, mana uxlab qoldi. Qo'lchalarini yoyib uxlayapti, qarang. Вообще maza qilyapti. Rahmat sizga, ishlaringiz omadini bersin. Umida, yaxshiyam sizdan shu yostiqcha olman. Baraka toping, ilohim ishlaringiz rivojini bersin. Maza qilib ishlatyapman. Jonimga oro kiryapti mana shu yostiqcha, ishonsangiz. Voy, rosa zo'r narsa ekan. Dorilar bersam ham ta'sir qilmayotgandi. Mana shunda вообще zo'r. Qizitib qo'yaman, bir pasda tinchlanib qolib, uxlab qolyapti-da.